Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum ve rahmetullah. Müslüman müridallarım. Allah subhanahu ve ta'ala sizlerden razı olsun. Allahümme amin. Biz kimde ümmetimiz? Resulullahımız sallallahu aleyhi ve sellemde ümmetimiz. Lekin bazı bir Müslüman müridallarımız kaysi dinde kimde ümmetliğini isten çıkarıp koygan. Ve bazı birler ota onasını isten çıkargan. Bizdeki en katta hatalar kimde ota onası vafot etken bulsa bir yılda bir merte islap koyuşadı. Yok ki umumam islamaydı. Haklarga duayam kımaydı. Bu mavzunuz eşitkans. Lekin bunga bir anıqroq sizlarga bir yanayım koşumcu mavzunu aytamız. Şu hadiste kegan. An Abi Hurayra radiyallahu anhu aytadilar ki, sahih Muslimda kelgan sahih hadis. Agar inson o'lsa, undan 3ta amali qoladi. Subhanalloh, sadaqa jariya, ilmi va solih farzandi. Sadaqa jariya. O'sha inson vafot etdimi? Masjidga yordam berganmi? Quduq qavlaganmi? Bunda mahallaga suv olib kelganmi, asfaltini qilib berganmi, yo'q yetimlarga uy qurib berganmi, mana shu ajri boraveradi. Inshaalloh biiznillah Alloh uchun qilgan bo'lsa shu amalini. Va ikkinchisi ilm o'rgangan bo'lsa va biror kimga ilm o'rgatib ketgan bo'lsa, o'sha ilmi boradi unga. Va uchinchisi solih farzand. Bizde mayitler nimamizga muhtoj? Biz mayitlardan borib najot so'ramaymiz. Ular sizda otangiz vafot etgan, onangiz. Bir o'ylab ko'ring, mana qabr turibdi. Tagi turpoq, usti turpoq. Qanaqa ahvolda yotibdi? Ular bizda duomizga muhtoj. Duo qiling musulmon birodarim. Hozir biz fitna zamonida biz. Hozirgi kunda insonlar yangi yilni plan qilgan. Yangi yilga muncha kun qoldi. Yangi yilga bizga svet bo'ladimi? Yo yangi yilni ham svetni o'chirib qo'yadimi? Yo yangi yil kuni ham gaz bo'ladimi? Nima yeymiz? Dasturxonimizda nima bo'ladi? Deb odamlar hozir mana shunaqa fitnada mana shu xayol bilan kunlarini o'tkazib yuboradi. Lekin ota-onasini esdan chiqarib yuborgan. Musulmon birodarim, bu eng katta xato. Ota-onangizning haqqiga duo qiling. Kimda ota-onasi umuman namoz o'qimagan? Kimda ota-onasi umuman sadaqa jariya qilmagan? Kimda ota-onasi umuman ilm o'rganmagan va ilm ham o'rgatmagan? Va kimda ota-onasi umuman solih farzandlari bo'lmagan? Zurriyoti bo'lmagan? Yo farzandlari bor, umman solih farzand bo'lmagan. Musulmon birodarim, mayitlar duoga muhtoj. Mani otam, sizni otangiz, sizni bobongiz, sizni onangiz, subhanalloh, bizni duolarimizga muhtoj. Duo qilinglar. Odamlar bir yilda bir marta, ana bugun onamni o'lgan kuni deb istiqora boradi. Yo otasiga yo akasiga, yo ukasiga, bu eng katta xato. Har namozingizda ota-onangizga duo qiling. Buni esdan chiqarmang. Tushunarli bo'ldi, musulmon birodarim. Mana shu mavzuni eshitgan bo'lsangiz, 2 rakat namoz o'qing. Yo 5 vaqt namozdan keyin ota-onangizga duo qiling. Va farzandlaringizga ayting, o'g'lim, men vafot etsam, meni haqqimga ko'proq duo qiling. Qanaqa duo? Allohim dadamni mag'firat qilgin. Allohim dadamga qabr azob bermagin. Allohim qiyomat kuni savol-javoblarni yengil qilgin deb har bitta farzand qanaqa zabonda gapiradimi o'sha zabonida duo qilsin. Jazakumullohu xayran. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Muhammadur rasululloh. Alhamdulillah. Alhamdulillah.